Sizlar bilan Bedro va Mashhurbek salomlashib qo'ying. Mashurbek, mana Mashurbek. Sizlar bilan Mashhurbek. Va bu kech bo'libdi. Uxladingizmi? Ha? Men uxladim. Va ertalab bo'lganda merni yoniga boramiz, birinchi qo'limizni yuvib olamiz. Ovqat yeb olamiz, keling. Meni qornim to'q. To'rt yeylik. Yo'q, bular beradi. Keting meni oldiga. Keting. Mer bitta arendaga mana shu bitta magazin bersangiz bo'ladimi? Nech pul puli? 1,5 stakan emas. Mayli, mayli, mayli. Mayli, mayli bo'laveradi. Mayli, ketdik dedik. Mashhurbek, ketdik. Do'stlar, birinchi like va obuna ham bo'lib qo'yinglar. Mayli. Hozir 1,5 stakan olib borib magazinga Mayli. sotib olamiz. Mayli, mayli, mayli. Keling, men olaman hozir. Oldim, уже. Hozir olaman. Ketdik. Ketdik, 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 olaman. Oldim, ketdik, ketdik. Pulni merga berib kelamiz. Aa. Nima bo'pti? Bak bo'lyaptimi menga? To'xtang, to'xtang, men o'zim beraman. Siz chiqib turavering. Men hozir beraman. Bering. Men oiladan Bo'ldi, mayli, ketdik endi. Magazin. Yo'q, 9 ta almas, keyin 1 stak olmas. Bo'ladi. Nima bo'lyapti? Uryapti meni bittasi. Men bilmayman. Magazin qaysi edi? Mana bu edimi? Yo'q, bu emas ekan. Keling meni yonimdan. Hozir topamiz magazinni. Qayerda edi? Qayerda? Men aytuvdi-yu, bir yoqda deb. Qani siz qidiringchi, nima qayerda edi? Bila. Va nima bo'lyapti? Baklo. Bila. Mana shu yer. Ha, bizni uyimiz. Xuddi bizni uyimizga o'xshash ekan. Ha? Nerdan hozir so'rab turaman? Hozir. Mayli, hozir men merdan. Mer qanday-u? Siznikiga o'xshash. Mayli, mayli, men ketim. Biznikiga o'xshash ekan. Keting. Ey, nimaga uryapsiz? Mana bu yo'q, bu emas. Mana topdim, topdim. Qani bu emas. Yo'q, yana bitta shunaqa bor edi-ya. Ha, yana bor edi. Mana shunday, mana shunday. Galim o'tiramiz. Mana topdim, topdim. Topdim. Qanisiz? Yordam bering, meni galim. Qoching, qoching, qoching. Yo'q, men o'zimni jo'shqaman. Nima do'stsiz? Men hozir shuni qaraman. Keting, keting. Men aytaman magazin. Mana, mana, mana kurossiz. Topdingizmi? Ha, topdim. Ko'rdim. U sotuvchini haydab yuboramiz. Bizniki u. Qani? Ha, mana. Bitta oling. Qo'lingiz. Biz bu yoqda mana. Mayli, uzr, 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 uzr. Urmang. Birga bir bo'ldik. Mayli. Sen bizni sotuvchimiz bilasan. Mayli. Shu sotuvchi bo'lmasa, Yo'q, haydaymiz. Qani narsalar joyida hammasi. Narxlarni ko'p qil, biroz. Mayli, yarmi qani? yarmi, yarmini kim uxladi? Qani topdim bizga. O'ldirdik. Mayli, o'zimiz ishlaymiz bu yoqda. Kompyuter olib kelmabmiz, mayli. Kim? Kimniki? Nima? Urmaydi. To'xtang. Hozir boramiz. Merdan. Yana merdan so'rasak biladi-yu. Yana merdan so'rasak beradi. Almazlarni ya. Nima bosib urmasmiz bu. Xudodan qo'rqamiz, ketdik. Hozir uyimizga boramiz. Ikkita bo'lmay yurdi uni. Bu ham arendaga olmadik. O'zi. Ha, esimdan chiqdi. Mana bu magazin. Keling. Mana ikkidan bo'lgan. Mana men, mana, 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 mana. Bu yoqdan kiring. Keling. Bo'ladi mana. Sandiqlarda ovqatlarni qo'ying. Sotuvchi ham bor ekan bu yoqda. Ketdik. Mayli, urmang. Uzr. Uch marta ham urdingizmi? Eshikni qarang, do'stlar, mana. Bu yoqdan chiqa olasiz. Ketdik, uyimiz qayer? Merni uyiga? Birinchi алмаз olaylik, ikkita. Mayli, ketdik. Ha, ikkita. Men o'zim olaman. Oltindan olaylik, oltindan bo'ladi deyapti. Ketdik, ketdik. Kelinglar. Voy, bilar, galim. Urmang, urasiz. Mana shu uyimiz. Mana shu uyimiz. Kiramiz. Keling. Mana kiryapman. Ikkita oltin olaman hozir. Oltin bormi? Ha, oltin tugab qoldi endi. Ha. Ketdik, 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 ketdik. Hozir merga beraman. Ketdik. Mayli, mayli. Ikkinchi to'rtdan tugadi. Алмаз ini haliyam olmabdi-yu. Nima? Mayli. Ey, bo'ldi, bo'ldi. Ketdik, olamiz u magazinni. Bizniki endi u. Ketdik. Va hozir xayrlashamiz do'stlar bilan. Keling, keling mana shu yerga. Keling. Men hozir xayrlashaman, keling. Obunachilar bilan video tugadi. Olaylik. Keyin olamiz. Har bitta bizlarga Mashhurbek bilan Bedroq bo'ldi. Layk bosish, kommentariy yozish ham esinglardan chiqmasin. Bo'lmasa video tugadi. Xayr!